Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Computer Master kanali. Bugun biz mana obunachilarimiz 21 taga yetdi. Shuning uchun endi konkursni boshlaymiz. Buning uchun biz kanal videoni ссылка sini olishimiz kerak. Videoni ссылка si. Mana o'sha video. Buni ссылка sini olamiz. Share bosib, mana bu ссылка sini olamiz va randomizer YouTube randomizerga kiramiz. YouTube random mana shunga kiramiz va mana bu yerga tashlaymiz. Ctrl V va tashlaymiz. Bosamiz. Iltimos kuting deyapti. Bosamiz. Mana Sanoatxon Mamajonova 51 10 chiqdi. Buni egasiga topshiramiz albatta. Buni videosini chiqarmayman. Mana o'zlaringiz ko'rdingiz, halol bo'ldi. Bittada chiqdi. Men ko'p qilganim yo'q. Shuning uchun egasiga sovg'ani topshiramiz. Hammaga xayr, sog' salomat bo'ling. Keyingi konkurslarda sizlar ham yutib qolishingiz mumkin. Xayr.